Mana shu meni olma bog'im bo'ladi mana. Shu yerda 100 tup olma, mana shu chang olmam bor mana. 100 tup. Tanalar mana oqlangan. Sharoitlarni yaxshi qilganmiz. Daraxtga mehr bilan qaralgan. Mana shu mana yotib qoldi bog' mana, egilib. Shoxlari sinaman deyapti. Yana yirik kattalik olmalardi mana. Shular chang olma bo'ladi mana. Xona bor. Shoxlar egilgan mana shu. 2 qator 200 metr uzunligi ligida qilingan olma mana shu olma mana ko'ringlar. Mana shu mehr bilan uni ko'chatini faqirlab sug'orib shu darajaga yetkazdirdik. Mana shu chang olmamiz bor, 2 qator. Xudo xolasa yaxshi hosil olamiz degan niyatdamiz bu yil.